Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bizda Toshkent shahridan Moskva shahrining Kotchenlik metrosigacha bo'lgan yo'nalishdagi avtobus reyslarimiz amalga oshirilmoqda. Reyslarimiz har seshanba hamda juma kuni soat 18:00 da Toshkent avtovokzalidan yo'lga chiqadi. Avtobusimizda siz uchun qulay bo'lgan barcha shart-sharoitlar mavjud, ya'ni qulay o'rindiqlar, ikkita mavsumga mo'ljallangan konditsioner hamda telefonlaringiz uchun quvvatlagich moslamalar ham mavjud. Bundan tashqari siz o'zingiz bilan 50 kilogramdan 60 kilogramgacha bo'lgan yuklaringizni olib ketish imkoniyatiga egasiz. Bizda YouTube, Telegram, Facebook, Instagram kabi ijtimoiy tarmoqlardagi kanallarimiz ham ishlab turibdi. Siz ular orqali bizdagi avtobuslarning sharoitlari bilan tanishib chiqishingiz mumkin hamda bizga qo'shimcha savol yoki murojaatlaringiz bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga bog'lanishingiz mumkin. Agar sizga ham ishonchli narxda ishonchli biletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqing hamda biz bilan bog'laning va o'z joylaringizni band qiling.